chiamo Uldrischia. Finiersamo Uldrischia. Prima te li topi, vieni. Sono pechissimo. Здорово. Как дела? Hammasi yaxshi bo'ldi. Nima deb va'da bergandingiz? Odamlar pulni ishlashdan bosh narsaga yaramas ekansiz. Pul taklif qilsa-chi? Davlat odamlari pulga sotilmaydi. Yo'limni to'sma. Seni to'xtatishga majburman. Sen o'zim himoya qilaman uni, tushundingizmi? Yegena! Yordam beringlar! Hammamizni o'ldiradi. Tegmay turaman, iltimos!